Azamat, bu uyga ish yomon ko'p jira. Zakaz katta olayotganda-san. Qachon bitiramiz bu uyni? Qara, bizga maydaroq zakazchalar qilaylik, ketaylik dedim. Ahvolni qara, ko'pligini. Bu ishlar boku, mana boku moralni ezyapti-da. Yomon ko'p ish. Charchab ketdim, bilasanmi? Biza bir dacha-parchaga bir 2-3 kun dam olib kelmasam bo'lmaydi-da. Usta, bu o'zi 4 kundan olib bugundan chiqdik ishga. O'yini shunaqa deb, uyda egasi bitta pul berdi deb ertalab meni chaqirib qo'y. Ya'ni pul berdi deganim, meni sotib ol degani emas-ku. Mana qilib, imo ishora qilma. Ziqnani ziqna deydi, garangni garang deydi. Toza ahmoqlik, abetga bergan ovqatini ko't deymi o'zi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? To'g'risini ayting. Shu men bilan ishlashga shogird arziydimi yo'qmi? Ustozga o'xshaydi, bari shogird. O'xshaydi, arqaga tortyapti bu ishni. Men ishlaylik, mana shu voq qilaylik deyapman mana. Shu voq qilaylik, bo'laylik, ketaylik, pulni olay desa. Qulaydimi, bilmayman. Shu bitta gapni gapiraman, sizdagi odam ko'rmadim men. Juda ham zo'r odam ekansiz. Bizga yaxshilik qildingiz, har joyga, obyektlarni joy vaqtiga gap yo'q. Men siz juda ham otamdan keyin sizni hurmat qilaman. Gap yo'q. Sizdan odamni ko'rmaganman. O'sha bir sovet davriga sizdaqa odam ko'rganman, bir sizni ko'rdim. Bu uyni ham sovet davriga boshladinglar, usta bu. Qarang, hazillashishga ham gap yo'q. Anekdotni ham boplaysiz. Obed tayyormi? Ujin tayyormi? Ujin. Ha, tayyor usta bu. Shu ujinni qilaylik, ketaylik biza. Yo'l kech bo'ldi-da, hozir barvaqt ketsak, ertalab barvaqt kelamiz-ku, hammasini qilib tashlaymiz birdaniga. Ish ham o'nadi-da barvaqt. Hozir yelka qotdi ketma.